O'zbekiston ko'chasidagi 65 va 67 uylardagi turar joy binolarining yuqori qavatlari buziladi. Bu haqda Samarqand shahar hokimligi bosh mutaxassisi Feruz Najmiddinov Samarqand shahar hokimligi tashabbusi bilan jurnalist va blogerlar uchun O'zbekiston ko'chasidagi noqonuniy qurilishlarga bag'ishlangan press-turda ma'lum qildi. Samarqand shahar hokimining 2017 yil 10 maydagi 700Q sonli qaroriga asosan fuqaro Mehriniso Saidovaga tavon tariqasida O'zbekiston ko'chasidagi 67 manzilda mahalla markazi binosini qurib berish sharti bilan mahalla foydalanishidagi yer maydoni hisobidan 3 qavatli turar joy binosini qurishga ruxsat berilgan. O'rganishlar jarayonida shu narsa ma'lum bo'ldiki, Mehriniso Saidova tomonidan 2 blokdan iborat 4 qavatli jami 24 ta xonadondan iborat turar joy binosi qurilgan. Ishchi guruhi xulosasiga asosan mazkur uy joy binosi Samarqand shahrining tarixiy qo'riqlanadigan bunfer hududida joylashganligi inobatga olinib, binoning umumiy balandligi 11,5 metrdan oshirmaslik va qurib bitkazilgan 4 qavatini buzish lozimligi ko'rsatilgan. Мы же строительственные все документы же не знаем. Здесь наша же вина нету. Ну хорошо, вы помогите, дайте нам хотя бы свет, хотя бы газ. Мы же платим, у нас на все счетчик есть. Пришли, СМИ-то проверили, все. В чем наша здесь вина? Скажите, пожалуйста, мы очень мучаемся. Мы уже до плота президента аппарат звонили, мы даже вот хотим все поехать. Ну, помогите, говорим. Он даже нас не стал слушать, не стал. Shuningdek, Samarqand shahar hokimining 2017 yil 2 noyabrdagi qarori bilan Zafar Shahram Bunyodkor mas'uliyati cheklangan jamiyatiga Samarqand shahar O'zbekiston va Artyunov ko'chalari kesishmasida uy joylarini qonunchilikda belgilangan tartibda ko'chirish hisobidan 4 va 5 qavatli turar joy binosini qurishga ruxsat berilgan. Ammo ushbu qurilish obyekti shaharning tarixiy qismining bunfer hududida joylashganligi bois Samarqand shahar hokimining 2018 yil 28 iyundagi qarori bilan Zafar Shahram Bunyodkor mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan qurilishi rejalashtirilgan turar joy binosi qurilish ishlari vaqtincha to'xtatilgan va o'rnatilgan tartibda bu haqda ogohlantirilgan. Madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish va ulardan foydalanish ilmiy ishlab chiqarish bosh boshqarmasining ishchi guruhi hamda Samarqand viloyat qurilish bosh boshqarmasi huzuridagi arxitektura shaharsozlik kengashining 2019 yil 4 apreldagi qo'shma yig'ilishi bayoni bilan Zafar Shahram Bunyodkor mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan qurilishi rejalashtirilgan turar joy binosi balandligi 15 metrdan oshirmaslik sharti bilan loyiha taklifi ishlab chiqilishi va joylashuvi ma'qullangan. O'rganish jarayonida Zafar Shahram Bunyodkor mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan O'zbekiston ko'chasi 65 manzilda bugungi kunda yarmi yertulali 5 qavatli hamda mansard qavatdan iborat bo'lgan 28 xonadonli turar joy binosi qurilganligi va uning balandligi 21 metr ekanligi, shuningdek qo'shimcha 27 xonadonli turar joy binosi qurishga mo'ljallangan bino poydevor qismi qurilish ishlari amalga oshirilayotganligi aniqlangan. Bugungi kunda Samarqand shahar hokimligi tomonidan Zafar Shahram Bunyodkor mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan o'zboshimchalik bilan olib borilgan qurilishni majburiy tartibda buzdirish bo'yicha Samarqand shahar iqtisodiy sudiga da'vo ariza kiritilib, kassatsiya instansiyasining qaroriga asosan ortiqcha qurilgan 6 metr balandlikdagi qurilish ishlarini o'z hisobidan buzish bo'yicha qaror qabul qilingan. Slyeva od nas po uzbekistanski vot 65 tut 2018 году было разрешение на строительство пятиэтажного жилого дома, но в прошлом году, когда постановлением, вот, решением Кабинета министров за номером 441 все строительства по территории города было временно приостановлено, так как еще сейчас на данное время тоже остановлено, пока на территории буферной и исторической части нельзя продолжать строительственные работы. В то время это строительного объекта Зафар Шахрам Бунеоткор несколько раз вот рабочей группе предупреждали, пока не продолжают строительственное решение, пока не видят окончательные вот геймпланы и окончательные решения по поводу ведения строительной работы на буферной части. Но строительство со стороны вот геймподрядчика, вот Зафар Шахрам Бунеткова, продолжался и на стадии вот
уже завершение на закрытой крыше. Ани пайтта Самарқанд вилоят иқтисодий суднинг кассатсиясудлинг 2020-йил 13-январдаги қарор билан Zafar Shahram Bunyodkor mas'uliyati cheklangan jamiyati qurilish kompaniyasi o'z hisobidan 6 qavatli turar joy binosining yuqori 2 noqonuniy qurilgan qavatlarini buzishga majburdir. Shuningdek, bunfer zonada qurilgan binoning umumiy balandligi 15 metrdan oshmasligi kerak.